Рубашка mizni zo'ri keldi, lekin borib judayam скромный va ajoyib. Yuqaligi ham judayam yaxshi, mayingina, judayam yuqa. Aniq, bemalol, qo'rqmasdan yozda kiysangiz bo'ladi. Qarang, bunga mos turib yubkamiz keldi. Yubkamizni rangi sal to'qroq holatda, а кофточка mizni rangi sal ochiqroq цвет da. Buni bilasizmi? Ana bir xil bo'lmasin, sal tepam ochiqroq, pastim sal to'qroq bo'lib tursin deb ko'pchilik заказ beryotgandi. Bunga moslab turib shunaqa zo'r двойка, тройка larimiz keldi. Рубашка mizni uzunligini qo'l qarishda hisoblab aytaman. 1, 2, 3, 3,5 qarishda. Judayam yaxshi. Размер lari bemalol, qo'rqmasdan 52 размер gacha olsanglar bo'ladi. Qarang, yubkamizni uzunligini aytaman. 1, 2, 3, 4, 5 qarishda. Hop, 1, 2, 2 qarishda, bemalol, qo'rqmasdan olaverasizlar. Orqa tomonda bitta ko'rsatayim, orqa tomonlari shunaqa zo'r, скромный, judayam bir chiroyli. Buni kiyasiz, o'rtoqlarning ichida bir dona bo'lib yurasizlar. Mana qarang, cho'nchaklari ham bor. Gir aylana, резинка holatda, matosi yozda havo o'tkazadigan holatda. Qarang, обязательно bizga bog'lanib, bizga aloqaga chiqishingizni tavsiya qilaman. Qarang, ichki tomonini futbolkalar tayyorlab qo'yganmiz ichidan. Shundan so'ng futbolkamiz наличие da keldi. Hurmatli mijozlar, Ipodrom, O'zbek bozori kelasiz. 4 4 ikkinchi do'kon va 4 4 10 do'konda hammanglarni kutamiz. 93 854 5 ga bog'lanasiz. 12 ta viloyat bo'yicha доставка xizmatimiz bor.